beradi. Bugun juda ham xursandmiz. Sababi bunaqa bayram bizning xalqimizga yarashadigan bayram. Qarangki, mana hozir Termiz shahri Qo'rg'onda turibmiz. Qo'rg'onda o'zi bir o'zining kayfiyati bilan, o'zining ko'rinishi bilan, ma'naviyati bilan, ma'rifati ham bilan ham insonning ko'ngliga bir dilkashlik beradi. Kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor deyishadi. Haqiqatan ham mana bunday kunimizga shukrona aytmasak bo'lmaydi. Mana xalqimizda hozir qo'rg'onlarga tashrif buyurayotgan vohidoshlarimizning yuz ko'zida qanday bir kayfiyatni his qilyapsiz? Albatta, bilasizmi, bu qo'rg'onlarda o'zining salobati bor. Nafaqat san'atni, balki milliy qadriyatimizni, milliy urf-odatlarimizni va xalqimizga xos bo'lgan bir an'anani ko'rishimiz. Bu tarafda qarasangiz charpalaklar, suvlarning shildirashi, inson kayfiyatini uchirayotgan varraklarning o'zi ham shunchalar insonga bir ko'tarinki ruh bag'ishlaydi. Mana bu yil hisobida yurtimizda amalga oshirilgan islohotlar haqida ham to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi. Ayniqsa xotin-qizlarga berilayotgan imkoniyatlar va ularning faoliyatidagi yangiliklar ham bugun davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Bilasizmi, jamiyatning ko'rinishi, jamiyatning rivojlanishi ayol kishiga bo'lgan munosabat bilan belgilanadi. Shu bois ham hurmatli prezidentimizning biz ayollarga ko'rsatayotgan g'amxo'rliklaridan boshimiz osmonda. Ne sababki, ona sifatida hamma aytishi mumkinki, mana shu ilk islohotlarning debocha sifatida qizim talabalikka qabul qilingan. Magistraturada o'qiyapti-yu, lekin bu ilk islohotlarni ko'rib, demak, yana ham ayollarga, qizlarga berilgan, xotin-qizlarga, hattoki o'sha ularni ish bilan ta'minlash, doktorantura, magistratura kabi jihatlar bizlarni yana ham faqat yaxshilik ezgulikka undaydi. Bayram tilaklaringiz, mana vohidoshlarimiz hozir sizni tomosha qilib turishibdi. Bilasizmi, Navro'zingdan aylanay xalqim deyman. Demak, bugun yangi kun, yangi bir qandaydir shukuh. Barcha yurtdoshlarimizga mana shunday bayramlarda yurish nasib etsin. Bayramlar bayramlarga ulashaversin, bizning ayvonlarimizga qaldirg'ochlar inqiraversin va yaxshiliklar bilan tinchligimiz boqiy bo'lsin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Barcha yurtdoshlarimga Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin. Hozir aka, mana Termiz tumani Otchopar mavzesida Navro'z sayillari bo'lib o'tmoqda. Shu yerda esa bitta narsa meni jalb qildi. Termiz shahar Qo'rg'onida nafaqat Navro'z bayrami, balki shu bilan birgalikda 11 ta bolaning sunnat to'yi ham nishonlanadi. Shu haqda biroz ma'lumot bersangiz. Albatta, Navro'z nafaqat milliy qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz, milliy an'analarimiz qadrlanadigan bayram hisoblanadi, balki shu bilan birgalikda avvalo bu bayram inson qadrini ulug'lash, insonparvarlik, o'zaro mehr oqibat tarannum etadigan bir bayram ham hisoblanadi. Termiz shahar hokimining tashabbusi bilan har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadigan Navro'z bayrami munosabati bilan ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan oilalarning farzandlariga sunnat to'ylari o'tkazib beriladi. Mana bugun ham ko'rib turganlaringizdek guvohi bo'lib turibmiz. Mana 11 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning farzandlari uchun sunnat to'ylari o'tkazib berilmoqda. Albatta, bu ham muhtaram prezidentimiz aytgan inson qadrini, demak, ulug'lash tashabbusi mana shu bugungi o'tkazilayotgan to'yda namoyon bo'lmoqda. Qolaversa, mana shu bugungi sunnat to'ylari bo'layotgan bolajonlarning barcha yaqin qarindoshlari mana shu to'yga taklif etilgan. To'y bolalarimiz uchun har bittasiga 500 ming so'mdan pul mukofotlari, qolaversa, har biriga o'shanday velosipedlar, demak, sovg'a tariqasida berilmoqda. Bayramlarga ulashib, Navro'z bayrami shunday ko'tarinki kayfiyatda Termiz shahar Qo'rg'onida davom etmoqda.
Yürüdüm sen.